Alo, eshitaman. Assalomu alaykum, aka. Sizni logistikada ustoz, tajribali odam deb eshitgandim. Ismim Aziz. Men transport kompaniyasida logistman. Mashinalarimga vaqtida yuk topib bera olmayapman. Topgan yuklar ba'zida rahbariyatga ma'qul emas. Gruppalarda ham real yuklar yo'q. Yordam bering, akajon. Yuk topishni o'rgatasizmi? Azizjon, man yuk topishni o'rgatmayman, chunki man multimodal logistikadan dars beraman, lekin sizga qanaqa yordam berishni bilaman. Nima ekan o'sha, aka? Bu ACP Cargo. Bu raqamli platformada bir vaqtni o'zida 30-40 mingtagacha yuk bo'ladi. Siz faqat marshrutni belgilaysiz va o'zingizga mos yukni tanlab olasiz. Voy, zo'r ekan aka. Shuni darhol ko'raman, akajon. Platformadagi yuklar oxirgi 24 soat ichida tekshirilgan real yuklar bo'ladi. Eng yaxshi tomoni, platformadan bepul foydalanish imkoniyati ham bor. Zo'r ekan aka. Ha, azizjon, endilikda yuk izlab boshingizni qotirish shart emas. ACP Cargo: hamma yuklar bir joyda.